Hurmatli dostlar, mana katta soy bor, Parkent soyi. Parkent soyidan o'tgandan keyin biz o'ngga qayilamiz. O'ngga qayilib, shu bilan Kumushkonga yo'l olamiz. Tog'larda mana yaqinroq tog'larda qorlar erib ketibdi, uzoqdagi katta tog'larda qor hali rosa ham ko'p. Men sizlarni bugun hurmatli do'stlar Kumushkon degan joylar bilan tanishtiraman. Biz hozir Parkent tumanining Parkent shahridagi soy ustidagi ko'prikda turibmiz. Bu mashinalarni hammasi Hisarak degan joyga ketarkan Kumushkon hududiga Moshina gaplashdik. Hurmatli. Ukalar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerga ketadi bu mashinalar? Bular qishloqqa. Qaysi qishloqqa? Hisarak, Changi. Hisarak, Changi. Kumushkonga yo'qmi bu yerdan? Hisarak, Changi. Assalomu alaykum. Bu qo'y go'shtlari qanchadan? 80 ming. Qazilar qanchadan ekan? Qazilar 100 ming o'rta. 1 kilo oshiq. Qazilarning donasi 100 ming. Voy voy, rosa ham qimmat emasmi? Bu go'shtlar, mol go'shti qanchadan? Eng arzon go'shtlar. Mol go'shti qanchadan ekan? 70 ming. Rosa ham chiroyli go'shtlar ekan. Mol go'shti 70 ming, qo'y go'shti 80 ming. Dumba ham go'sht narxida yuradimi? Yo'q, kinoda. Qo'y go'shti 80 ming, mol go'shti 70 ming. Qazini ham so'ramadingiz? 100 ming ekan qazi. So'radim. Nima? Grammni yetmagan-ku. Donasi 100 ming. Thank you.
chotqol tog' tizmalari hisoblanadi, hurmatli do'stlar. Yozda rosa ham havosi toza bo'ladi, salqin. Shunaqangi salqinki, Toshkentga borganingizdan keyin tandirga tushib qolganday bo'ladi odam. Bitta nima bo'lyapti? Ko'prik yoqib ketmaganmish qilib, nima rekonstruksiya. Ko'prik remont. Necha yildan beri remont bo'lyapti? Necha yil oldin ham shunaqa emasmidi? Yo'q, yaqinda boshlandi. Voy, voy. Mayli, rekonstruksiya qilishsin. Ipoteka uylari paytlar qurilgan edi. Chap tarafda. Yo'l yaxshi ekan. Qaysi? Bu ev mehmonxona mana. Chap qo'lda sayyoh. O'ng qo'lda de. Mana o'ng qo'lda de. Mehmonxona. Bunda mehmonxona uy. Mehmonxona uy. Ana mana bu yerda 5 yil tashqari yedili vesti yangi qurilgan mehmonxona. Ana hozir chiqamiz. Ko'tarasiz. 5 etajli. Ustida 5-chi etajda bassen. Ana mehmonxona ana o'ng qo'lda. Qani? To'xtang sab. Ana. Yedili vesti. Beş etajli mehmonxona, eng tepasida basseyn bor ekan. Hurmatli do'stlar, Kumushkonga kirib kelyapmiz. Aha, rahmat sizga ma'lumot uchun. Shunaqa tanishtirib o'tasiz-da bizani, siz gidsiz. Narx navola ham osmondir. Nasıl joylar? Yo, narxlari. Gaplashishga qaram. Na. Yana chap qo'lda ham yozgi mehmonxonalar bor. A, chap tarafda tepada yozgi mehmonxonalar bor ekan. Mehmonxona uylari. Bitta mehmonxona uylari ko'p.
Mana. Hurmatli prezidentimiz turizm sohasini rivojlantirilsin deb qarorlar chiqarilgandan keyin tadbirkorlar mana kelib qurilishlar qilib yurishibdi. Xaltada dam olasan yaltada deb qo'yibdi. Mana Kumushkonga ham yetib keldik, qoyilman. Shofyor ukajon sizga katta rahmat. Salomat bo'lasiz, sog' bo'lasiz. Mana kayu anakay, hurmatli do'stlar. Kumushkon dam olish hududiga kirib kelyapmiz. Biz kelganda bu zdaniya yo'q edi, yangi zdaniya qurilibdi. Zo'rda. Mana domodximiz uylari bitta tapchanlarda yozda joy qolmaydi odamlarda hamma shetda bo'ladi. Chunki havosi salqin, toza. Shetlarni obodonlashtirgan tadbirkor akalarimizga katta rahmat deymiz. Mana butun Toshkent betga keladi dam olishga yozda. Hammasi yangidan qurilgan binolar. Mana tutunlar ko'rinyapti, hozir borib ko'ramiz. Qozonlarda qanaqa ovqatlar pishyapti. O'choq xonani rasmga olib ketaylik videoga. Hozir mana qozonlar kelgan betga dam olishga kelgan odamlar tapchanlardan joy olib bemalol o'zlari uchun ovqat qilishlari mumkin. Havo almashtirganmi? Mana sayohat boshqa narsaga baribir. Ko'z chiqinga maqrayman, anda dam olish nimasi ko'rinadi. Ha, ziyoratgohi bir yil tushib ketgandan keyin ko'rinar ekan. Ziyoratgohi ham bor. Mana qanaqangi chiroyli zdaniyalar. Hammasi yangitdan rekonstruksiya qilingan. Hozir oshxona pastga o'tgan mana pastda oshxona. Tepada basseyn bor, nihoyatda katta basseyn. U basseynlar yozda ishlaydi, конечно. Ana manzara-yu, mana manzara.
Galubaya yel deyiladi bu archajonni nomi. Mana uzoqda ziyoratgoh ko'rinyapti. Bemalol borib ziyorat qilib kelsa bo'ladi. Chiroyli archa voy. Archajon. Assalomu alaykum. Ana sho'rvayu, mana sho'rva. O, yozda rosa ham chiroylida betlar. Shunaqangi qozonlarni bo'sh joyi bo'lmaydi. Hamma joyda ovqatlar qaynaydi. Ana doda sho'rvala yu, mana doda sho'rvala. Hurmatli do'stlar, mana bu yerda tapchanlar bor. Shu kunlarda ham yoki yaqinda mana kunlar isib ketadi. Oilaviy bemalol kelib mana shu qozonlarda ovqatlar qilib yeb manzarani tomosha qilib ketsa ruxsat beriladi. To'g'rimi? Ruxsat beriladi. Bemalol. Ana sho'rvalayu, mana sho'rvala, doda sho'rvala. Biz bu yerga kelib bir ikkita shashlik yeb ketmoqchi edik-da. Ikkita shashlik sotasizmi bizga? Sotamiz, nima sotmaymiz? Rostdan. Hozir biz bu tarafdagi manzarani videoga olib kelaylik. Ikkita shashlik olib qo'yasizmi? Xo'p. Ana shashligu, mana shashlik, hurmatli do'stlar, doda shashliklar. Biz ta'mini degustatsiya qilib, sizlarga keyin aytib boramiz. Gap yo'q-da, mana ukajonimiz, qani bitta qaravaring, chiroyli ukajonimiz. Shashlikka kelinglar. Voy, rahmat katta. Mana odamlar bor. Qish manzarasi baribir boshqacha, yozda boshqacha. To'g'rimi do'stlar? Hozir biz 7, 8, 9, 10-chi korpuslar ishlayotgan ekan, borib shuni obzor qilishga ketyapmiz. Rosa ham chiroyli, havosi toza joylar. Hurmatli do'stlar, mana hozir bitta zdaniyani ichiga kirdik. Zina poyasidan ikkinchi etajga chiqib ketyaptim. Bitta yozda gavjum bo'ladi.
eşikler kuflak. Kulflengen eşikler. Mana hurmatli do'stlar, yaqinroq joydan oldim videoga. Sonsa degan joy butun O'zbekiston Respublikasida spartakiadalar bo'lganda mash'al yoqib, bolalar sportsmen bolalar yugurib olib ketadigan joy boshlanishi mana shu joy bo'ladi. Buni o'zbekcha nomi quyosh, ruscha nomi solnce deyiladi. Bitta nimaga mashinalar turibdi? Somsa. Bitta. Biz paketga yaqinlashib qoldikmi? Kirdik. Boya, Buxoro badanamiz.